Yalnız bir git. Assalamu aleyküm. Aklı YouTube. Özbek'in uyularını aşağıdı. Muhlisleri. Hem melanı çin dilden hayit ayyomumdan tabrikliyim. Kurban hayitleriyle hem melanı. Bana birinci günüden okamızı intimas kılıyordu. Zor joy borakan. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Mirzo Oxun Boboyev ko'chasida zo'r joylashgan mana Navroz mahallasi 76-chi xonadon. Qaranglar, 40 sotli joy ekan shu yerda, brimenkalari bor, hujjat, gaz, svet 380 faz olib kelgan ekan. Mana bu yerdan stalbali tortib kelingan. Bilamiz shu yerga. Suv bor ariqda mana dehqonchilikka suv bor. Yuring ichkaridan bir ko'rsatinglar, olib qolinglar. Hani so'raganingizlarki, hoja kela, doda bir so'ruvdinglar. Kattaro mol hol boqishga bir yaxshi joy bo'lsa-da, mana toza havo, 40 sotik olib qolinglar. Kelishtirib berib yuboraman deyatlar. Boshida narxini yetinglar deysiz, 50 ming deyatlar. Bunda pul ko'tarib kelsanglar, balkim 40 mingga, balkim 45 mingga berib yuboradilar. Mana shu hammasi 40 sotik joy, hujjat, kadastr. Shunda borasizlar, notariusda oformlenib qilib olasizlar, pastdagi nomerlar mana egasiniki. Gaplashinglar, bo'lib ham beraman deyatlar. Kimga 5 sotik kerak, kimga 10 sotik kerak. Mana gaplashamiz, bo'lib beraman deyatlar. Gazlarni shu yergacha tortib olib kelib beraman deyatlar. Telefon qilinglar, gaplashinglar. Sizlar agar uylarni sotmoqchi bo'lsanglar, necha yildan beri sotolmay qiynalayotganlar bor ekan. Mana o'tgan kuni qo'ydim-ku 2,5 sotik 5 xona. Bo'ldi, uji sotildi. 92 ming qo'yodim. 87,5 mingga baraka bo'ldi bugun. 2 kunda shunga aloqaga chiqinglar. Sizlarni ham uylarni butun jamoamdan borib, chiroyli qilib, abzor qilib, barakali qilib sotib beramiz. Yuringlar bir ko'rsatam. Bir ko'rsating, operator. Mana oxirgi kishi terelardan o'tgandan keyin, to yaqinlashtiringlar. 150 metrcha oxiriga, bunaqasi 35-40 metr joy mana, reshotkalagacha. Opshi 40 sotik. Toza havo. Toshkent shahar, Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani Mirzo Oxun Boboyev mahallasida joylashgan. Shunaqa joy ekan, bir aloqa chiqsanglar, egasi lokatsiyani tashlab beradi, kelib mana shuda baraka qilinglar. Mana zo'r mol hol boqishlar, mana vremenkalari bor. Vremenka bormi, значит, bilaveringlar, hujjatlari bor. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Joy egasining telefon nomerlari pastda, reklama uchun bilasizlar, har doim tepadagi nomerga. Sog' bo'linglar yaqinlarim.